Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytgan emaslik kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Senga kulchona yopib qo'yganman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayoqqa qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shuni oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikchaki, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pataringga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? Bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? Bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'risha.